o'zbek so'mi kursi nimaga bog'liq? Nimaga bir xilda o'zbek so'mi narxi oshadi, bir xilda tushadi? Assalomu alaykum aziz do'stlar, men ismim Azam Azizov. Siz Uznetix kanalida. Ushbu kanalda biz ekonomika haqida gaplashamiz, investitsiya haqida, pul haqida и так далее. Xullas, любой, не только o'zbek so'm, российский rubl, dollar и так далее, bu nimaga bog'liq? Nimaga valyutalar o'sadi yoki tushadi? O'zbek so'mi primerida aytib bersam, bu sпрос и предложение. Nima degani ekan? Чем ko'proq odamlar o'zbek so'm sotib olsa, tem shu o'zbek so'mi kursi baquvvatroq bo'laveradi. Чем kamroq olishsa, naborot o'zbek so'mi ko'proq sotishsa, tem narxi tushib ketaveradi. Nima degani ekan? Mana hozir krizis paytda ko'p o'rislar Armeniyaga ketishdi, Gruziyaga ketishdi и так далее da. O'zbekistonga mana shu davlatlarda, ayniqsa Armeniya, Gruziyalarda kurs Armeniyaniki, kurs Qozog'istonniki oshgan. Nimaga? Chunki odamlar rubl bilan boryapti shu davlatlarga, shu davlatlarda rublga shu Armeniyani valyutasini sotib olyapti. Yoki Gruziyani valyutasini sotib olyapti, yoki tam O'zbekistonni valyutasini sotib olyapti. Tushunasizmi? To есть ko'p odamlar sotib olishni boshlayapti, mana shu местный valyutani. Ana shunda как раз kursi o'sishni boshlaydi. Mana nimaga masalan krizis paytlarida dollar o'sadi? Chunki krizis paytlarida ko'pincha odamlar как раз таки dollarni sotib olishni boshlashadi. Da, to есть mana boshqa valyutalar tushadi. Kimda, например, krizis paytida rubl bo'lsa, сразу krizis paytida dollar olishni boshlaydi. Da, yoki kimdadir, например, o'zbek so'm bo'lsa, krizis paytlarida dollar olishni boshlaydi. Nimaga? Chunki dollar odamlar uchun eng безопасный valyuta. Dollarga odamlar ko'proq ishonadi, чем boshqa valyutaga. Shu ko'p odamlar oladi, dollarni kursi o'saradi. Поэтому чем ko'proq sпрос bo'lsa, tem kursi osharadi. Sprosni не только odamlar qiladi, но и davlat o'zi ham qilishi mumkin. Qanday qilib? Masalan, agar davlat o'zini kursini поддержка qilaman desa, то специально o'zini kursini, то есть boshqa valyutani sotib olib, o'zini valyutasini olishni boshlaydi. Ashuni qilib o'zini valyutasini sprosini ko'taradi. Prичиналар ko'p, но asosiysi mana shu spros haqida. Agar sizga yana qiziqarli bo'lsa, nimaga kurs valyuta o'zgaradi, ekonomika bo'yicha qiziqarli sizga bo'lsa informatsiyalar, umuman finansoviy mishleniyani rivojlantirmoqchi bo'lsangiz o'zingizni, to mana shu kanalga obuna bo'ling. Mana shu kanalda polno ekonomический haqida ma'lumotlar beraman. Aziz do'stlar, obuna bo'ling, xayr.